Kadim Uzbekimini Toshkent shahrida Ser quyosh ulkamni ulkan bag'rida Dam olib ketinglar aziz mehmonlar Bizni so'raganlarga salom aytinglar Dam olib ketinglar aziz mehmonlar Bizni so'raganlarga so'zlar beringlar Qarang qanday chiroyli restoranlari Nari berida turgan pivoy barlari Ko'nglingizni oladi ulkan bog'lari Ichida o'ynab yurgan sevishganlari Ko'nglingizni oladi ulkan bog'lari Ichida o'ynab yurgan sevishganlari Umringizda ko'rmagan choyxonalari Ichidagi Toshkentni planovoy bonlari Ko'knor ichib kayf qillar qari cho'llari Nashan chakib kayf qillar bangi bonlari Ko'knor ichib kayf qillar qari cho'llari Borun chakib kayf qillar bangi bonlari Yesunas Toshkentchi o'zira rahat Tami raspoloshina baxt i yangabat На пляже сидит мула на средин Тихо курит нашу кайфует один На пляже сидит мула на средин Тихо курит нашу кайфует один Есть у нас в Ташкенте массив танцев бай Говорят, что молоди, он был богач Говорит, что вечером, как ночной Париж С удовольствием Каллахона сам головорез Говорит, что вечером, как ночной Париж С удовольствием Каллахона сам головорез Адам узбегим на точке шахрда Ser quyosh ulkamni ulkan bag'rida Dam olib ketinglar aziz mehmonlar Bizni so'raganlarga so'zlar beringlar Dam olib ketinglar aziz mehmonlar Bizni so'raganlarga salom aytinglar Bizni so'raganlarga salom aytinglar